insonni tashqi ko'rinishini, badanini, a'zolarini xalq deyiladi. Palonchini xalqi chiroyli desa, yaratilishi chiroyli degani, qomati go'zal degani. Ko'rinishi go'zal. Ichki dunyoni, insonni ichki olamini xulq deyiladi. Bitta harfda bor bor, xalq, xulq. Demak, tashqi ko'rinish, badan, a'zolar hammasi xalq. Palonchini xalqi go'zal desa, demak, badan tuzilishi, qaddi qomati chiroyli degani. Xalqida aybi bor desa, demak, ko'rinishida biror aybi bor. Xulq desa, ichki dunyoni tushuniladi va palonchini xulqi go'zal desa, demak, bu odam ichki dunyosi go'zal odam ekan. Qalbida, nafsida, ruhida poklik bor ekan, yaxshilik bor ekan degan tushuniladi. Demak, bu xulq deb ataladi va xulqni yaxshi yomonligi insonni qilayotgan amalidan belgilanadi. Birov birov bilan chiroyli muomala qilsa, xayr ihson qilsa, yaxshilik qilsa, bu xulqi go'zal odam deyiladi. Chunki xulqini undayotgan narsasidan u go'zal ishlarni qilyapti. Bir odam badxulq bo'lsa, odamlar bilan urush janjal qiladigan bo'lsa, yomonligini ketidan quvib yuradigan bo'lsa, bu odam badxulq odam, xulqi yomon odam deyiladi. Chunki qilayotgan ishlari yomonligi uni xulqiga demak dalolat qilib turibdi. Endi qadimdan, islom kelishidan oldin insoniyatni tafakkuri boshlangan paytdan mutafakkirlarning o'rtasida tortishuv bo'lgan. Insonning xulqi, xulqi atvori o'ziga qo'shilib yaratilgan bo'ladimi? Yoki tug'ilganidan keyin paydo bo'lib uni kasb qiladimi? Tortishuv. Mutafakkirlar, faylasuflar, o'sha nomi chiqqan yunonlar hammasi tortishgan. Bu tortishuvda ikki tarafga odamlar bo'linishgan. Birlari aytganki, insonning xulqi atvori Alloh uni yaratgan paytida qo'shilib yaratiladi, onasini qornida turganda. Tug'ilgandan keyin o'zi tanasi o'sgan sari xulq atvori ham o'sib borib, o'sha yaratilganda nima bo'lsa shu bo'ladi. Boshqa hech qanaqa u bu dunyoda yurib o'zini xulqini o'zgartira olmaydi, mumkin emas. Ikkinchi birlari aytganki, yo'q, xulq atvor bu insonni onasini qornidagi bo'lgan paytda umuman yo'q bo'ladi. Dunyoga tug'ilganda inson quruq badani bilan tug'iladi. Unda na xulq bor, na odob bor, na boshqa bor. Buni hammasini bu dunyoda yashab yurib, sekin-sekin o'rganadi. O'rganib, yaxshilarini o'rgansa yaxshi odam bo'lib qoladi, yomonlarini o'rgansa yomon odam bo'lib qoladi degan fikrni aytishgan. Tortishuv mana shu darajada islom nuri bu dunyo munavvar bo'lguncha davom etgan. Islom kelgandan keyin insoniyatni barcha zalolatlari, yomonliklarini to'g'rilashga, yaxshilashga, haqiqatni bayon qilishga o'tganda bu masala ham hal bo'lgan. Qur'on oyatlari bilan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan bu masala ham hal bo'lgan. Hal qanday? Inson onasini qornidagi paytda otasida bor, onasida bor xislatlar qo'shilib u bilan birga bo'ladi. Ya'ni xamir turishi bo'ladi. Insonning ichki dunyosini, xalqini kichkina bir mujassami bo'ladi. Xuddi badani ham ota-onasiga o'xshab kichkinagina, mushtdan kattaroq narsa bo'lganidek, ichidagi xulqi ham ana shunday kichkina tarzda ota-onasidan o'tgan bo'ladi. Ana endi tug'ilgandan keyin jismini tarbiya qilib yaxshisa, yaxshi baquvvat jism bo'lib o'tgandek, ruhini ham tarbiya qilib borsa, chiroyli, go'zal ruhga aylanadi. Jismni beparvo qoldirib, buzilib, noto'g'ri bo'lib qolishiga sabab bo'lgandek, ruhini ham tarbiya qilmasa, u ham hali bori ham yo'qolib, yomonlikka aylanib, yomon xulqlik odam shakliga kirib qoladi, deyishgan. Ana shuning uchun bizi islom dinimizda insonni jismiga tarbiya berish bilan birga ruhiga tarbiya berish ham qadamma-qadam tengma-teng borishi ta'minlangan. Faqat jismini tarbiyalab ruhini tashab qo'yish mumkin emas.
jismoniy tarbiya bergan ota-ona, ustozlar, mudarrislar farzandga, talabaga ruhoniy tarbiyani ham tengma-teng berib borishlari kerak. Imom Abu Hamid G'azzali mana shu masalani muhokama qilib turib aytadilarki, xulq atvor inson bilan qo'shilib yaratilgan bo'ladi, u mutlaqo o'zgarmaydi degan odamlar noto'g'ri gapni aytadilar. Agar xulq o'zida bo'lsa-yu zarracha o'zgarmaydigan bo'lsa, unda Qur'onni tushirish odamlarni ruhini pokla deyishga nima keragi bor? Va'zni, nasihatni, ta'limni, tarbiyani nima keragi bor? Dedilar. Yana misol keltirdilar. Voy odamlar, o'ylanglar. Otni, hayvonni ushoq olib kelib o'rgatib, nima ishorat qilsa shuni qilishga o'rgatyapti. Itni olib kelib o'ynatadi. O'rgatadi shuni. Nimaga odamni tarbiyalamaslik kerak? Ana shu tarzda, demak, islom ulamolari axloq masalasini ham ilohiy ta'limotlar asosida juda mukammal ravishda hal qilganlar va bu tarbiyani dunyoda birinchi bo'lib mukammal tarzda yo'lga qo'yganlar. Ana xulq, axloq deganimizda insonning o'zida mavjud bo'lgan bir sifatni tushunamiz. Bor narsa shu. Bu shunday darajadaki unga singib ketgan. Ana shu singib ketganligidan shu axloqini ishlatish hodisasi bo'lsa, o'ylamasdan ishlaveradi.